Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun Respublika oliy ta'lim muassasalarining milliy reytingi 2021 yilning yakuni bo'yicha chiqqan reyting ko'rsatkichlari bo'yicha suhbatlashamiz. Va bu reyting asosan quyidagi ko'rsatkichlarni o'z ichiga oladi. Birinchisi professor o'qituvchining ilmiy faoliyati, ikkinchisi o'quv uslubiy ishlar va o'qitish sifati, uchinchi talabalar bilimi va bitiruvchilar sifati, to'rtinchi jismoniy tarbiya va sportni rivojlantirish bo'yicha faoliyati. Bu ko'rsatkichlar albatta xalqaro reyting metodikasiga ham to'g'ri keladi ba'zi bir jihatlari. Endi bu ko'rsatkichlarni yaxshilash uchun nima qilish kerak degan savollar paydo bo'ldi. Har bir universitetda, har bir oliy ta'lim muassasasida bilamizki, har bir professor o'qituvchi uchun, har bir kafedra uchun, har bir fakultet uchun, umuman universitet uchun reja ishlab chiqiladi. Bitta professor o'qituvchi nima qilish kerak, ilmiy ishi qancha bo'lishi kerak, qancha maqola chiqarish kerak, konferensiyalarda qatnashish kerak, undan keyin seminarlar, boshqa qancha odam kafedrada zashta qilish kerak. Va hokazolar va bundan tashqari o'quv uslubiy ishlar bo'yicha qancha darslik, o'quv uslubiy qo'llanmalar va hokazolar. Talabalar bo'yicha nechta fan olimpiadasi g'olibini yetishtirish va talabalar bitiruvchi talabalarni xorijiy oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirishini nazorat qilish va tayyorlash. Shuningdek, talabalardan universitet miqyosida ta'lim sifatini nazorat qilish inspeksiyasi tomonidan test o'tkaziladi. Bu chet tili fanidan va mutaxassislik fanidan va bu mutaxassislik fanidan testlardan yaxshi natijalarga topshirish kerak. Endi bitta savol tug'iladi. Bitta professor o'qituvchiga yuklangan vazifalari necha foizini ishlaganligi va amalga oshirganligi, demak universitetning umumiy 500 ta professor o'qituvchi ishlaydi deydigan bo'lsak, bir indeksli, demak baholash kriteriyasi bo'yicha, demak har birta professor o'qituvchini ko'rib chiqishimiz mumkin. Bu kafedra miqyosida, fakultet miqyosida yoki universitet miqyosida. Talabalar xuddi shunday, bitta talaba qanday masalan konferensiyalarga qatnashishi, musobaqalarga qatnashishi va hokazolarni, demak bu masalan o'rtacha bitta professor o'qituvchiga 16 talaba to'g'ri keladi deydigan bo'lsak, 8000 ta talabasi bo'lsa, masalan 8000 tadan nechtasi qanchalik olimpiada sovrindorlari yoki bo'lmasa musobaqalarda, sport musobaqalariga qatnashishi, xalqaro konferensiyalarga, olimpiadalarga qatnashishi, bu ham e'tiborga olinadi. Keyin yana bitta masala, xorijiy oliy ta'lim muassasalarida, xususan mingtalikka kiruvchi xalqaro reytinglarda yuqori o'rinda turuvchi universitetlarda himoya qilish professor o'qituvchilar, himoya qilgan professor o'qituvchilarning soni yoki bo'lmasa xorijiy universitetlarda dars beradigan o'qituvchilar yoki bo'lmasa xorijiy professor o'qituvchilarning universitetda dars berishi, bu ham inobatga olinadi. Buning uchun albatta hamkor boshqa xorijiy oliy ta'lim muassasalari professor o'qituvchini qanday baholaydi? Masalan, ilmiy ishlarga yoki bo'lmasam ijtimoiy tarmoqlarda, xususan YouTube'larda video darsliklarga qanday dars o'tadi, unga baho berishadi. Kredit modul tizimida ham student, talaba, demak professor o'qituvchini o'sha fan yo'nalishi bo'yicha professor o'qituvchini tanlash kerak. Talaba dars jarayoni boshlanishidan oldin 2 hafta muhlat beriladi professor o'qituvchiga. Uni qanday tanlaydi? Bizda imkoniyatlar bormi? O'zbekiston oliy ta'lim muassasalarida professor o'qituvchilar, demak video darslar o'tadimi? YouTube'da kanallari bormi? Qanday darslardan, fanlardan dars beradi? U fanlarni qanaqa o'qitadi? Va bularni baholash mezonlari, xalqaro darajada qanday
baholanadi talabalardan. Buni ham inobatga olish kerak. Shuningdek, hamkor universitetlar bilan akademik mobillik demak talaba almashinuv dasturi bo'yicha bizning talabalar masalan oliy ta'lim muassasasidagi talabalar qanchalik darajada hamkor universitetlarda demak bir semestrga, bir oyga, 2 oyga dars jarayonida qatnashib o'zining tajribalarini oshirgan yoki bo'lmasam hamkor universitetdan qanchalik darajada talabalarni qabul qila olamiz. Bu yo'nalishlarda ham universitet miqyosida, kafedra miqyosida ishlash ishimiz zarur. Endi O'zbekiston Respublikasi demak de oliy ta'lim muassasalarining reytingini hisoblash metodikasiga nazar soladigan bo'lsak, demak dunyoning nufuzli mingtaligiga kiruvchi oliy ta'lim muassasalarida PhD yoki DSc ilmiy darajasini olgan professor o'qituvchilar ulushi. Demak, xorijiy oliy ta'lim muassasalarida bitiruvchilar, PhD, demak, magistraturani tugatgan yoki bo'lmasam yosh olimlarimizni xorijiy mingtalikka kiruvchi oliy ta'lim muassasalarida PhD, doktorantura o'qishga yuborish, unga tayyorlash, buning uchun albatta chet tillarini bilish zarur va ilmiy salohiyati ham shunga yarasha bo'lishi zarur hisoblanadi. Shuningdek, ushbu oliy ta'lim muassasalarida seminar treninglar, amaliy mashg'ulotlar, ma'ruzalar o'tkazganligi. Demak, bunga ham katta ball beriladi. Bu 100%ning 40%, 2% bundan. Demak, qanchalik darajada haligi aytganimizdek, slaydda ko'rsatilgandek, professor o'qituvchi xorijiy oliy ta'lim muassasasi talabasiga dars bera oladi va xorijiy tillarni qanchalik darajada o'zlashtirgan. Bu savollarga ham kafedra miqyosida, fakultet miqyosida, qolaversa universitet miqyosida keyingi yillarga reja tuzib va uni amalga oshishni nazoratga olish maqsadga muvofiq deb o'ylayman. Ilmiy salohiyat bo'yicha ham nechta fan doktori, PhD mavjud. Bular ham demak 3 ball jami beriladi. Eng ko'p ball beriladigan iqtiboslik 9 ball. Iqtiboslik Google Scholar, Scopus, Web of Science va boshqa ilmiy texnik bazalarda demak bitta professor o'qituvchini maqolalarga qanchalik darajada iqtiboslik berilgan va xorijiy olimlar buni o'qiydimi, foydalanadimi degan savollarga javob. Bu eng ko'p ball beriladigan jihati 1-5 shakli, demak 9'ga bo'linadi. Bu yerda endi hisobga oladigan bo'lsak, oliy ta'lim muassasasining asosiy shtatidagi professor o'qituvchilarning umumiy soni yuqorida keltirganimizdek, masalan 500 ta professor o'qituvchi bo'ladigan bo'lsa, demak havolalar soni, demak ushbu professor o'qituvchilar soniga bo'linadi. Bunda har bitta professor o'qituvchi qanchalik darajada Hirsch indeksi yuqori, buni ham keyingi yillarga reja qilish zarur bo'ladi. Shuningdek, ushbu yuqoridagi bazalarda xalqaro ilmiy jurnallarda qanchalik maqola chiqarilgan, nechtasi OAKA ro'yxatiga kiruvchi yoki bo'lmasam nechtasi xalqaro jurnallarda demak chop etilgan maqolalar soni. Bunga ham bu oliy ta'lim muassasasining asosiy shtatlari professor o'qituvchilar umumiy soniga bo'linganligi uchun har bitta professor o'qituvchini ko'rsatkichi bu reytingga ta'sir qiladi. Ilmiy tadqiqot faoliyati va amaliyotga ilmiy tadqiqot natijalarini taqdim etish asosida mablag' hajmi. Eng keraklisi oliy ta'lim muassasalari bilamiz universitet 3.0, universitet 4.0 tizimlariga xorijiy universitetlar o'tmoqda. Bizning universitetlarimiz ushbu universitet 1.0, 2.0, 3.0, 4.0 qaysi bosqichida, qaysi model bilan biz rivojlanyapmiz? Innovatsiyalarni yaratyapmizmi? Universitetdagi ilmiy ishlar asosida yangi mahsulotlar chiqara olamizmi? Va hamkor ishlab chiqarish tashkilotlariga qanday mahsulot yetkazib bera olamiz? Kadrlardan boshqa albatta. Bu xususida ham xo'jalik shartnomalari bo'yicha ham ishlashimiz zarur bo'ladi.
Bundan tashqari, xorijiy ilmiy tadqiqot markazlari grantlari, ular bilan hamkorlik, ularga ham katta e'tibor beriladi. Keyingi indikator ko'rsatkichlardan professor o'qituvchining bilim darajasi. Xorijiy tillarni biluvchi professor o'qituvchilar bormi? Ular nechta? Qanday sertifikatlarga ega? IELTS mi, CEFR mi yoki TOEFL mi? Bularni ham hisobga olinishi zarur. Bilamiz, prezidentimizning 2021 yil 19 maydagi qarorlari, Vazirlar Mahkamasining qarori bilan xorijiy tilni biluvchi va mutaxassislik fani xorijiy tilda, xususan ingliz tilida dars beruvchi professor o'qituvchilarga oylik maoshiga ustama haqlar to'lash bo'yicha qarorlar chiqqan. Bu professor o'qituvchilar uchun motivatsiya bo'lishi zarur. Axborot kommunikatsiya texnologiyalari bo'yicha aytadigan bo'lsak, fanlar bo'yicha modullar ishlab chiqilganmi? Haligi aytganimdek, YouTube'da, kanallarda bu ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirilgan, bu uni nechta odam kuzatgan va qanday baholar berilgan. Bu ijtimoiy tarmoq hozirgi davrda dunyoda har bitta tarmoq uchun, har bitta soha uchun odilona baho beradigan tizim hisoblanadi va ularning fikri va ularning yozgan kommentlari albatta e'tiborga olinishi va bu bo'yicha professor o'qituvchi ham xalqni oldida so'zlashga, demak, ularni yaxshi bahosini olishga harakat qiladi. Monografiyalar, ixtirolar, foydali modellar, bundan tashqari patentlar ham inobatga olinadi. Shuningdek, hisob yilida, demak, oliy ta’lim muassasasi professor o'qituvchilardan tomonidan yozib tayyorlangan, demak, darsliklar o'quv qo'llanmalar 8 ball. Demak, darsliklarga 6 ball eng ko'p beriladigan punkt hisoblanadi. Talaba xotimlar bilan almashuv dasturi, o'qituvchi talabalar ishtiroki. Haligi aytganimdek, nechta talaba boshqa universitetda, xorijiy universitetda ta'lim olgan, 1 oyga, 2 oyga stajirovkaga yoki professor o'qituvchi boshqa oliy ta'lim muassasida qanchalik darajada dars bergan, bu ham e'tiborga olinadi. Talabalar bilimi, bitiruvchilar sifati. Universitetning asosiy mahsuloti bu ishlab chiqarish bilan shug'ullanuvchi amaliyotdagi korxonalarga kadrlar yetishtirib berish va ushbu kadrlarga beriladigan baho. Ya'ni bunda ta'lim sifatini nazorat qilish inspeksiyasi tomonidan so'rovnomalar beriladi. Talabalar tomonidan ham va ish beruvchilar tomonidan ham savollar beriladi. Bular yaxshi qoniqarli chiqsa va haligi aytganimdek, mutaxassislik fanidan, ingliz tilidan testlarda yaxshi javob berilsa, bu ham eng ko'p ball beriladigan punktlardan hisoblanadi, 27 ball. Bitiruvchilarning bilim ko'nikmalari tanlovlarda g'olib bo'lishi, xalqaro miqyosda, respublika miqyosida. Shuningdek, yana bitta punkt, 4-chi, jismoniy tarbiya va sportni rivojlantirish bo'yicha faoliyati. Ya'ni agar universitetlarda sport fakultetlari, jismoniy tarbiya va jismoniy madaniyat fakultetlari bor universitetlar uchun bu juda yuqori ko'rsatkich hisoblanadi va bunga ham tegishlicha ball beriladi. Asosan ushbu nizom asosida, demak, metodika asosida baholanadi. Oliy ta'lim muassasasi fanlarining, demak, endi bu yilgi reytingni ko'rib chiqadigan bo'lsak, eng birinchi 69 67 70 balldan 100%dan 70%ini to'plagan Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligi mexanizatsiyalash muhandislari instituti. Demak, unga ikkinchi o'rinda Milliy universitet, uchinchi o'rinda Toshkent tibbiyot akademiyasi, to'rtinchi Samarqand, Toshkent moliya instituti va hokazo ketadi. Demak, bu universitetlarni reytingi ahamiyati shundaki, birinchi 30'likka kirgan oliy ta'lim muassasalari akademik erkinlikka, ya'ni o'zlarining o'quv rejalarini,
o'zlari tuzishga va darslarni belgilashda, soatini belgilashda albatta ko'proq imkoniyatlarga ega bo'ladi. O'quv dasturlarini ishlab chiqishda, o'quv ishchi dasturlarini ishlab chiqishda ko'proq imkoniyatlar paydo bo'ladi. Endi quyi bu yerda 30% masalan talabalar bilimi hisobga oladigan bo'lsak, talabalar bilimi irrigatsiya institutida 23.8, 24 ball. 27'den 24 ball. Bu yerda sportni hisobga oladigan bo'lsak, 3% 0.47 indeksga berilgan. Bu irrigatsiya sportga ixtisoslashtirilmagan, shuning uchun ham past ball olganligini ko'rishimiz mumkin. Lekin ilmiy faoliyati juda yuqori. Ilmiy faoliyati masalan Milliy universitetda ham yuqori hisoblanadi va keyingi o'rinlarda boshqa universitetlar. O'qitish sifati demak bu yerda 17 ball ko'rishimiz mumkin. O'qitish sifati nimaga bog'liq? Professor o'qituvchilar soni, talabalarning bilim darajasi, talabalar soniga bog'liq. Umumiy talabalar soni. Qanchalik darajada talabalar ko'p bo'ladigan bo'lsa, buni talabalar bilimi sifatini oshirish juda qiyin. Biz bilamizki, irrigatsiya institutida masalan qabul jarayonida ham kvotalar belgilangan tartibda amalga oshiriladi va qo'shimcha kvotalar olmasligi hisobiga talabalar boshqa universitetlardagi kabi ko'p emas. Buni ham inobatga olish zarur, qabul kvotalarini va talabalarni bilimli sifatli bilim berish maqsadida va professor o'qituvchilar soni ham shunga mos ravishda. Masalan, O'zbekiston Milliy universitetida masalan где-то bir 20 ming, 25 ming talaba bo'ladigan bo'lsa, kamida bir 1200-1300 professor o'qituvchi bor. 1200 professor o'qituvchidan, demak, har bittasidan reja asosida ishlab chiqilish amalga oshirish zarur bo'lgan ishlarni amalga oshirish nazorat qilish talab qilinadi va 1200 ta, demak, katta kollektivdan bu narsani talab qilish va buni amalga oshirish mexanizmini ishlab chiqish zarur bo'ladi. Quyi qismidagi universitetlarni oladigan bo'lsak, masalan, ilmiy faoliyati masalan 3-1 ko'rishimiz mumkin, 6-1, 4-1 ko'rishimiz mumkin yoki bo'lmasa ta'lim sifati, o'qitish sifatini ko'radigan bo'lsak, 40%dan demak 6 olganligini ko'rishimiz mumkin. Lekin talabalar bilim darajasini ko'rishimiz mumkin yuqori. Sport bilan quyi ekanligini ko'rishimiz mumkin. Metodika bo'yicha har bitta punkt bo'yicha maksimal ball olishga harakat qilish kerak va har bitta professor o'qituvchi shuni tushunishi kerakki, ushbu reytingga, universitetga, kafedraga qanchalik darajada hissa qo'shayotganligini, har bitta talaba ushbu reytingga qanchalik darajada hissa qo'shayotganligini anglashi va unga mos ravishda harakat qilishi zarur deb o'ylayman. Diqqatlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling.